100 ham emas, 99 ham emas, 94 ga mana shu uchastkamizni baraka qilsanglar bo'ladi. Nazarbay Mevazor mahallida patkuruch bitirilgan 3 etajli hosteliga tez ko'rsatib chiqaman. Uchastkamiz 2 sotuvga qurilgan. Umumiy hisobda 6 ta xonasi, 2 ta sanuzeli bor. Oshxonasidan tashqari. Podvoli ham bor, 3 o'rvinli bo'ladi. Xonalarning kengligini ko'rasizlar, katta-katta qilib qilingan, 100% patkuruch holatda. Endi ikkinchi etajlarni ham ko'rsataman. Orqa hovli ham bor havo aylanishiga. 99 ga arziydi desanglar, videoga bitta like bosib yuboringlar. Ikkinchi etaj sanuzeli, 4 ta yotoqxonamiz bor bu xonalarimizda. Aboylarni ham qarang, chotki tanlab qo'yilgan ekan. Mana xonalari ham mana patologlarni qarang. Bitta lustr ilinsa bo'ldi ekan. Menga nima xonasi yo'qdi, sababi bu yerdan balkonga chiqsa bo'lar ekan. 2 sotuvga tushgan. Mevazorda mana mashinadan yaqinda sotuvdik. Xudo xolasa bunisini ham baraka qilamiz. Mana mashinaqa narxiga mos, yangi qurilgan uchastkalar bo'lsa yoki yerlar ham bo'ladi, farqi yo'q. Narxiga mos bo'lsa razeniyaga keladi deb bizga ekranga egalarining raqamlarini chiqarib qo'yaman. Aniq lokatsiyasi, rasmlari Telegram kanalimda bo'ladi.